finali oldidan qanaqa fikrlaringiz bor? Men bir professional futbol ligasi, umuman futbol jamoatchiligi, muxlislar, jurnalistlar hammasi yoshunday taqdim etishyapti, shunday kutishyapti. Bu olamshumul final bo'ladigan, ya'ni avvallari bo'lmagan. To'g'ri, avval bu ikki jamoa finalda o'ynamagan. Uning ustiga Vodiy o'yinni ham Vodiy qabul qilyapti. Xullas, o'sha hudud, o'sha regionni bitta katta bayrami. Ikkita jamoani o'rtasida boshqa bitta shahar qabul qilyapti. Qanaqa prognozlar, qanaqa kutilmada kubok finali? Hozir o'yin haqida emas, masalan, o'sha tashkilotchilik haqida, umuman o'yin atrofida gaplar haqida gapirsam, shunaqa bo'ladi, yulduz-yulduzga to'g'ri kelib qoladi-ku. Shunaqa holat bo'lyapti bu yil haqiqatan ham kubok final. O'sha siz yuqorida ta'kidladingiz, masalan, oldindan ma'lum edi, Issiqko'l stadionida o'tkazish. Hali u paytda Navoiy bilan Andijon chiqishi noma'lum. Bitta guruhda edik. Bittasi qolib ketadi. Va ikkalasi chiqdi. Va neytral. Yagona ikkalasi uchun Vodiydagi neytral stadion bu Issiqko'l edi. Va Issiqko'lda bo'lyapti. Bu o'sha yulduzlar paradida. Kutilmaganda shu paytda O'zbekistonda futzal bo'yicha jahon chempionati bo'lyapti. Va Infantino finalga kelishi kerak, 1-2 kun vaqtroq kelyapti va O'zbekiston Kubogi finaliga FIFA prezidenti kelyapti. Qara bu voqea. Endi Infantino kelgandan keyin savol beradi. U mana FIFA prezidenti kelgandan keyin u haqiqatan ham shunaqa taqdim qiladimi, taqdim qilmaydimi, o'shanaqa o'yinga aylanadi rostdan ham. Olamshumul o'yinga aylanadi, chunki hamma kubok, masalan, aytaylik Infantino Angliya Kubogi finalida ko'rganmiz. Ko'rganmiz. Va ko'rdingiz, va shunaqa holatda bu. Toza o'yin olsak, Navbahor favorit. Tashqarida, maydonda, tribunada, menimcha, bari Andijonlik fan klubi aktivroq bo'lsa kerak. Yana bitta narsani e'tiborga olish kerak. Anaqada Navbahorda muxlislik borasida tushish bor-da. Ya'ni yillar davomida ular pasayish bor. Chunki yillar davomida ular chempionlikni kutishdi, mana qanaqadir anchadan beri kutishdi. Bu bo'lavermadi. Men so'nggi paytda Navbahor o'yiniga e'tibor beryapman, televizorda bir ikki marta ko'rdim. Avvalgidek stadion to'lgan emas. Ajataj ham yo'q. Maydon ham jahon geografiyasini eslatyapti. Anaqaga xaritaga o'xshab, jahon geografik xaritasiga o'xshatibdi, mana hola bular yotibdi. Demak, viloyat rahbariyatining ham jabr avvalgidek shashti yo'q. Nima desam, qo'ltiq taruzi qo'ltig'idan tushganga o'xshab qolganda, bu narsa ta'sir qiladi. Babayan bilan birga ketmaganlar shu hammasi. Yo'q, Babayanning ketishiga ham sabab bo'ldi, chunki o'sha u mayda ham Babayan ishlatgan paytda ham bunaqa emas edi. Ishtiyoq yo'q edi. Ishtiyoq emas edi, chunki o'sha oxirgi o'yin Chempionlar Ligasida o'ynashdi-yu, martdami, maydami? Yo'q, apreldami? O'shandan keyin keskin o'zgardi-da. Unaqa muxlislar tushmayapti ham. Avvalgidek men yaqinda borib ham keldim Namanganga. Avvalgidek u o'tgan yili undan oldingi yilgi Real Chempionlikka imkoniyatlar bor paytda ko'chada kim bilan gaplashsangiz, futbol haqida gapirardi. O'sha futbolga aralashib yuradigan odamlar ham borganimda o'zining tirikchiligi, boshqa mavzular haqida gapirgan. Qanaqadir bir ko'ngli sovigan, ja sovimagandir. Qanaqadir avvalgidek emas-da. Andijonda aksincha klub O'zbekiston Kubogi finalga chiqyapti, boshqa qilyapti. Ularda naoborotda yuksalish. Andijon finalda o'ynamagan? Yo'q, yuksalishda. Ularda zo'r hali. O'sha uchun arenada, ya'ni tribunada Andijon fan klubi ustunlik qilishi menimcha bu qanaqadir tabiiy. Bosim Navbahorda, chunki Navbahor hozir yutqizib qo'ysa, bu juda yomon bo'ladi-da o'zi uchun. Chunki yutsa deylik, o'zi uchun kerak titullardan bittasi deyiladi. Ajab o'sha ko'tariladigan joy emas, chunki chempionatga tikilgan edi ko'p narsa. To'g'ri, Chempionlar Ligasi ta'mini totdi bular baribir. O'ynadi Neymarlar bilan boshqalar bilan Chempionlar Ligasi yo'llanma oladi. Shu tomon bor, klubga qiyinchilik bor-da. Shuning uchun Navbahor o'sha bosim bilan o'ynaydi. Andijon hozir yutqizib qo'ysa, Tottenham bilan Liverpool o'ynagan emasiz? Finalda. Finalda o'ynagan. Tottenham hech qanaqa bosim bo'lmagan, yutqizib qo'ygan-ku. Lekin Liverpool juda qiynalgan. Klub Benfikaga borib turib, Tottenham bilan o'ynagan ekan, u Benfika bilan yashirin futbol o'ynab ham kelganmi, nimadir qilib kelgan. Chunki yutqizib qo'yishdan qo'rqqan, yutqizib qo'yishdan qo'rqadigan jamoa hol bitta bo'ldi. Navbahor. Va bo'lib ham unga qarshi muxlislarni Andijonda bu bosim yo'q deb o'ylaysiz. Yo'q. Endi bir chiqdi, hamma kutyapti. Yo'q, biz bir narsa demaymiz-da. Nega? Chunki o'zi chiqishda keyin bosib kelgan yo'lga qarang. Paxtakorni yutdi Navbahor. Suvdiyona bilan jang qilib bir narsalar bo'lib yutdi-da, Suvdiyona nechta chiqarib olgan, shu stadion egasini chiqarib olgan. Qiyin yo'ldan keldi. Bu Qizilqum oxirida yutdi, Surxonni yutdi, Olimpikni yutdi, adashmasam bilar ekanman yo'lda. U mana Inter keldi-ku bir Chempionlar Ligasi, Manchester City bu yoqdan keldi, Inter yo'q, Borussiya ham sal yumshoqroq yo'ldan, Real boshqa yo'ldan keldi. Mana shunaqa bo'lib turibdi. Hamma tomonlama Navbahorda bosimda. Andijonda unaqa bosim bo'lmasmi? Yo'q. Mana bilib, anaqa ezvordi, biz yutqizib qo'ydik, turiladi. Keyin o'zi tarkib ham ma'lum-ku, misol uchun insofli odam aytadi-ku, bu bilan tarkib bilan bu tarkib o'rtasida farq bor. Yaxshigina farq bor. Superligada Saudiyona yutqizdi Navbahor oxirgi turda. Oxirgi. Lekin o'sha Saudiyona bilan o'yinda bir tarkib zo'rga o'xshab ko'rinmadi-da. Unaqa. Navbahor muxlislarga o'xshab turib, o'zi tashab oldi ham g'alati ham. Bo'ladi-ku, emasa Saudiyonada hozir ochkolar kerakda 2 gem harakat qilyapti. O'kimki yutib turibdi. Nasaf bir yo'li chempion bo'ladi 15 ta kim. Lekin mana bular 2-o'rinda qolishimiz mumkin. Ikki nima beradi?
Kekini beradi. Baribir. O'zarida eng yaxshi natija qildi. Ikkalasi ham o'zi umuman chempion bo'lmagan o'rtasida kurashdi qo'tepada. Sog'diyona o'kaymiz. Kim bo'lmagan hech kim. Nasaf. O'zi bu yil yangilar yili bo'lishi mumkin. Yangi chempion bo'lishi aniqroq. Yangi kubokka kelsa ham bo'lishi mumkin. Qanday yutqizish mumkin bu futbolni? To'g'ri. Nimadan bo'yapti? Paxtakor dominant chempionatda boy berdi, chiqib ketdi. Kubokka dominant kim edi? Nasaf guruhda qolib ketdi. Guruhda qolib ketgan kelasi bo'ladi. Bitta frontni tanlamadimi keyin shu Nasaf? U payt tabiiy qaytmas edi lekin. Unaqa emas. O'zi o'sha paytda shunaqa dedi, o'zidan boshqa hech kim ishonmadi. Ha, shunaqa deb oqladi. Yo'q, qanaqa u paytda bilmasdi-ku hozir bunaqa bo'lib ketishini, bunaqa farq bo'lib ketishini. Sud yonimdan keyin agent bilan kurashadigan. Endi bilmasdi-ku, lekin e'tibor shu yoqqa qaratgan bo'lishi ham mumkin. Rozi qol aka. Chunki u kubokni biladigan odam-ku, guruhga Samarqandni ham zo'r o'ynab tashladi. Bitta guruhda edi siz. Eng dahshatli guruh edi. O'sha uchta bo'ldi. Mana o'sha guruhdan chiqqan ikkalasi finalga keldi-da. O'sha paytda gapirdik-ku, bu g'alati bo'lgan guruh. Ha. Raqqatam o'sha boshida guruh bosqichida hamma shu guruhdan o'yinlar ko'rdi-da. Dinamo bilan Ayjon Dinamo 3-3 bo'ldi. Bir narsa bo'ldi. Dinamo ham bironta o'yin yutqizmadi-da, adashmasam. Guruhda lekin chiqolmadi. 3-ta durangi bor edi Dinamo esin. Dinamo Nasaf yutib beribdi, bir narsalar bo'ldi. Nima durang qildimi? Chiqib qoldi, bir-birini qoldirib yubordi ularni. Benzema bilan keldi degan o'sha. Hop. Prognoz. Nima deb o'ylaysiz? O'yin qanaqa kechadi-yu, natija qanaqa bo'ladi? Ishkal o'yin bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Ishkal kutyapsiz o'zi. Bu yangi yarish bo'lsa. Yana anaqa issiqlar stadionda ishkal bilan mashhur-ku. O'sha yana qayerlar borar ekan? Yo'q-a? Ha, kelasin sen forsa. Tashabbusmi o'sha? O'shanga ishkal bo'lib, menimcha bir kichikroq hisobda yo penaltilardami Navoho yutsa kerak deb o'ylayapman. Kichikroq hisobda. Ha, yana ham bilmadim. Qo'shimcha. Saudiyalik hakam aniq yutdi-da endi. Ha, ha. Yo shu Saudiyalik hakamni qo'yib to'g'ri qilishdi. Sabab bor. Yo, chetdan kelgan. Saudiyalik hakam. Ishonchim komil o'zbekistonlik hakamlardan zo'r emas. 2-3tasi zo'rroq emas. Lekin o'zbekistonlik hakam qiynalib ketadi. Rost boshqarsa ham, zo'r boshqarsa ham borib, baloga qoladi. Balo qiladi. U hozir qanaqa xato qilsa inson faktori bo'ladi. Bilmaydi-da u. Vodiyni bilmaydi. Ertaga ketadi. Qancha oshib qo'yishigan bog'liq bu narsa. Yo, mana shu taraflar, o'sha taraflar zo'rda, bobo. Mana shu masalan, piar qilyapti hozir bir roliklar, menimcha hattoki ba'zi blogerlarga pul to'lab piar qilishyapti. Zo'r mana shu narsa. Piar kerak-da. Ha, zo'rda, baribir. Eng muhim o'yinni ko'rsatyapti-da. Gap yo'q. Shunaqa qara, o'yinga shunaqa qilish kerak. Bu o'zi futbol menejmenti bir bo'lagi o'zi. Shunaqa. Imijimda o'tib ketishi mumkin emas, shunaqa o'yin. 25 funtga sotolmaydi bo'lmasa, bitta ayolni piar qilmasa. Yo'q. O'zi o'sha yaxshi ishlayapti mana shu piar masalasida. Video boshqa masalasida ham yaxshi ishlayapti. Nima demoqchi edim men? Ah, siz o'rtada xayrli bozor o'ng tomoningizda. Yo'q, ishlab tomoningizda, chap tomoningizda. Yo, Infantino qatta o'tiradi. Shokash kim edi? Abdurazov. Shokajon bu tomoningizda Infantino bo'ldi. O'rtada o'tirasizmi shunda siz? Ikki tomonda bunaqa ikki tomonda nafaqat jamoalarning o'rtasida bo'lish kerak, muxlislar o'rtasida bo'lish kerak. Katta odamlarning o'rtasida qolib ketdi. O'sha lojada o'tirasiz, tepada oynavand joyda. Ishga payt qochaman men. Yo'q, menimcha xayrlar ular o'tiradi-yu, ular tepasida o'tiradi. Shahar Farg'onada eng tepada-yu. Ular tepasida tomda bilasizmi? Chunki uchta hokim bor, o'z xayrlar deyapsiz. Ular eng tepada ular past. O'z rostdan eng tepaga qo'yib. Yo'q, men ko'rganman deb voqealikni. Madagaskar multfilm ko'rgansa, ha? Sherxon turib qo'limda oqsam pastiga anaqa qilib, "O" deydi-yu. Xuddi shu manzarani man ko'rganman hali ham. Nimadir bo'lib qo'llarida telefon bilan oynada shunday turib qoluvdilar. Pastdagilar futbol ko'rishni yig'ishtirdi, hammasi bu yoqqa qaradi. Bundoq qilib qo'ydilar keyin. Hamma xalqim. Living yo'sa. Bolalarim dedilar bundoq qilib. Qandni bolalarga esa. Ya, zo'r shaxlasi. Vohidov bilan Oripovning o'zbegim qanday O'zbekiston tanishiri. Dahshat tozalan, men endi maktabda o'qigan boshqa hech kim bunaqa bir sodda til bilan muhimligini tushuntirib bermagan. Aniqmi? Ha. Endi Pushkin bilan jahon. Ha, uni ham aniqlagansiz, lekin baribir o'sha Abdulla akang masalan o'qib bergansizmi, yodda bilmaymiz. O'shani qanaqa qilib kelgan dedingizku, mana juda ta'sirli chiqqanda. Shunchidan 5 asrki nazm saroyida titratadi bir zanjir. Bitir yozgan menimcha. Dahshat. Adam balasi. O'zing hayron. Ko'p bo'lgan ekan do'stlar. Sizni qilgan menimcha o'zlar. Pushkin baqir yurgan ko'p anaqalar bor. Qo'shnilar guvohlik beradi. Nimadir yozib qo'ysa, ayda sen so'kib o'zini maqtab yurdi. Buni chidolmagan. Hali Muso alayhissalom haykal chizgan. Bitta Mikelanjelo. Mikelanjelo. 3 kun yarim yil ekan gapirdi. Odam bir yaratdan bo'lgan. Haykalga. Pulis og'aman. Ilhomda salomlar bo'ladi. Paratro bo'ladi. Qiziq. Sizning prognozingiz? 60 ga 40 Navbahor. Ya, meniki bunchalik emas lekin. 59 51 49. Ya, men nima uchun aytaman? 51 yarimga. Andijon fan klubi 8 yarim. Andijon fan klubini o'zini tutishiga bog'liq. Ko'p narsa. Ular bir narsa qilib turibdi. Navbahorga farqi ham yo'q. Sodiyonaga farqi yo'q, yutib ketdi-ku. Andijon fan klubi dahshat muxlislik qildi chempionatda.
Andijon yutib ketdik. O'zi Andijon, Navbahor e'tibor bersangiz, Sudyon yutdi. Finaldan oldin borku, farqi bo'lmay qoldi. Hammasi ketdi. Ruhan ham tayyorlandi, chunki boy berildi-da. Andijon o'zi men yaqinda qaraganimda shunaqa pastga tushib ketibdi. Hisobladim. Ligadan tushib ketmaydimi? Men boshqa kurashdan o'tib ketmaydi, bitta ahvolga tushdi. Bobur mazza qilgani. Quva yo'lidagi, ya'ni Farg'ona Quva orqali Andijon yo'lidagi, Marg'ilon, Yozavon orqali Yozavon o'tarmi Namanganga? O'sha yo'llardagi metan zapravkalar, oshxonalar, Farg'ona shahridagi oshxonalar, mana shular mazza qiladi-da. Do'konlar. Mana shular, ha, Yozavon, Yozavon dedimiz. Radarlar, hammasi mazza qiladi. Tabriklar. Yo'q, o'zi men kecha futbolda ham mazza qilganlar bor-ku, bilet sotganlar ham boshqalar masalan o'sha savdo qiladi-yu. Do'konlaridagi endi 10 dollarga nari borsa-da, tan narxi bor-ku o'sha kiyimlarning zo'ri ham bor. Brend uyot, bu bo'lganda reklama bu bo'lgan. Mana o'sha taqdimot zo'r. O'sha stadionlarda men endi Wembley stadionida bilasizlar, Angliya kubogining finali bo'ladi. O'shani keyin yozda super kubok bo'ladi. Kubok yutgan bilan chempion bo'ladi. Community shield. Ikkitami anaqani o'tkazadi Wembley klublar o'rtasidagi, ya'ni Angliya klublar o'rtasidagi ikkitami o'yin o'tkazadi. Bitta o'yindan o'sha davrda 2009-yil aytishdiki, 20 million funt sterling foyda ko'radi. Bitta o'yin. Ha, uning ichiga teletransfer huquqlari, chiptalar, undan tashqari, masalan o'sha stadion dagi o'sha oshxona anaqalar bor-ku, kafelar, atributikalar savdosi. O'shalarni eksklyuzivni sotar ekan-da. Masalan, hamma anaqada stadion atrofida bugun KFC emas, McDonald's sotib olar ekan. Chunki 85 ming odam ketadi-da. Qanchadir pul berib asosiyasiga, faqat biz ishlaymiz der ekan-da. Faqat McDonald's ishlaydi. Ular ham foyda qiladi 85 ming odamni ovqatlantirib, bular ham qo'shimcha undan daromad qiladi. Shunaqa-da endi. Endi Angliyada o'sha futbol bor-ku, bular anaqaning uchida endi. Piramidani shu futbol universiteti uchun bu hamma shunaqa qarab intilish kerak-da. Men futbol qilmoqchi bo'lsang shunaqa qil. Faqat zuburning milliy jamoaga o'xshaydi.